shifokorlar bu yerda faqat virusga qarshi kurashmayapti, balki axborot urushida ham jang qilishlariga to'g'ri kelmoqda. Ular odamlarni koronavirus haqiqat ekaniga ishontirishlar ham kerak. Ayrimlar buni yolg'on, rivojlangan dunyo aholini nazorat ostida ushlash uchun ishlab chiqqan fitna nazariyasi deyishadi. Shifokorlarga esa bunday tashkilotlarning josuslari kabi qarashadi. Omma so'rovlariga ko'ra, har 5 pokistonlikning biri virus xorijiy davlatlar tarafidan atayin tarqatilmoqda deb ishonadi. So'rov ishtirokchilari yarmi virus xavfi bo'rttirilmoqda deb aytgan. Salma toki o'zi yuqtirmagunga qadar virusni jiddiy olmagan. Odamlar juda ehtiyot bo'lishlari kerak deydi u. Tanqidchilarga ko'ra, hukumat bu kabi axborot nazariyalarga qarshi yetarlicha kurashmayotir va shifokorlar yaqinlarining jasadlarini ololmayotgan odamlarning tahdidlari bilan ham yuzlashishmoqda. Jasadlar COVID-19 ga oid ko'rsatmalar bois berilmaydi. Ular bizga nisbatan haqoratli so'zlarni ishlatishadi. Butun boshli jamoani bir kun kelib o'ldirish bilan tahdid qilishadi. Har ish kunida kamida bir bemor qaytib kelib, biringizning oyog'ingizni sindiraman deb do'quradi. Bunday tahdidlar shifokorlarning toqatini toq qilgan. Bir ayol meni COVID-19 dan vafot qilgan onasini o'ldirganlikda aybladi. Shu qadar dilim og'ridiki, ishdan ketishni istadim. Mehnatimiz qadrlanmaydi. Men insonlar hayotini qutqara olmayapman. Men odamlarga yordam berish uchun shifokor bo'lganman, ammo qila olmayapman. Tibbiyot xodimlari kelayotgan hayit kunlari, odamlarning masjidlarda to'planishlari ham sog'liq tizimiga katta bosim qo'yishidan ogohlantirishmoqda.